Assalomu alaykum aziz talabalar. Chorvachilikni mexanizatsiyalash fanidan navbatdagi ma'ruzamizni o'tamiz. Ozuqa qorishmalarini tayyorlashni mexanizatsiyalash ma'ruzamizni mavzusi. Rejamiz: ozuqa qorishmalarini tayyorlash texnologiyasi va unga qo'yilgan zootexnik talablar. Aralashmalarning nazariyasi: qorishmalarni aralashtirish darajasi, aralashtirgichlarning sinflanishi, ularning tuzilishi va ishlash jarayonlarini bugungi mavzuyimizda o'rganib chiqamiz. Biz yaxshi bilamiz, ozuqalarni isrof qilmasligi uchun, ulardan to'la foydalanish uchun ozuqalar tayyorlangan ozuqalarda protein, makro va mikro elementlar va vitaminlar hammasi ozuqani tarkibida bo'lishi kerak. Buni erishish uchun nima qilish kerak? Bu ko'rsatkichga erishish uchun ozuqalarni albatta qorishma tarzida tayyorlab, ularni keyin hayvonlarga bersak, hayvonlarimizning mahsuldorligi va ularning mehnat sarfi ko'rsatkichlari kamayadi. Endi biz yaxshi bilamizki, hurmatli talabalar, ozuqalarning turlari quyidagicha bo'ladi. Birinchisi quruq ozuqa, ikkinchisi nam, uchinchisi xamir ko'rinishdagi ozuqa va to'rtinchisi suyuq ozuqadan tayyorlangan qorishmalarni biz bugungi kunda chorvachilik fermalarida hayvonlarning turiga, yoshiga va vazniga qarab tayyorlab beryapmiz. Bunaqa ozuqani iste'mol qilgan hayvonlarimizni mahsuldorlik ko'rsatkichlari oshyapti. Ishlab chiqarilgan chorvachilik mahsulotlarining tannarxi arzonlashyapti. Chunki bunaqa ozuqani iste'mol qilgan hayvonlarimizda mahsuldorlik ko'rsatkichlari baland bo'ladi. Masalan, sigir, tag'in sigirlari oladigan bo'lsak, bir kunlik sigirlarni sog'ish ko'rsatkichi baland bo'ladi. Agar go'sht yo'nalishidagi nuovaslar bo'ladigan bo'lsa, bularda go'shtni miqdori privesi deydi, har kuni nima qiladi, oshib boradi. Endi bu naqa qorishmalarni tayyorlash uchun biz asosan har xil turdagi ozuqalarni aralashtirib, shulardan qorishma tayyorlaymiz. Aralashtirish degani o'zi nima degani? Aralashtirish degani har xil bo'lak-bo'lak ozuqalarni mexanik kuch ta'sirida harakatlanish mexanizmlari ishchi organlari yordamida harakatga keltirib, uni aralashtirib, ozuqalarni bizga tayyorlab beradi. Aralashtirish jarayonida amalga oshirishda biz ozuqalarni fizik va mexanik xususiyatlarini inobatga olamiz. Shu ko'rsatkichlar bo'yicha biz ozuqa mashinalarini, ularning ishchi organlarini biz o'zimizga tanlab olamiz va ular yordamida qorishmalarni tayyorlaymiz. Aralashtirish nazariyasini nazarga oladigan bo'lsak, shu yilgacha olimlarimiz tomonidan shu yo'nalish bo'yicha ozuqalarni aralashtirish bo'yicha ma'lum bir ilmiy ishlar olingan. Shular hozir natijalari bilan sizlarni tanishtirib chiqaman. Aralashtirish jarayonining asosiy ko'rsatkichi bu ozuqalarni aralashtirish darajasi deyiladi, Q. Q mana bu yerda berilyapti. B1imiz bu yerda komponentlik bo'lgan ishlov berishdan oldingi bo'lgan ozuqalar kichik komponentga berilgan ozuqani miqdoriga nisbatan kichik bo'ladigan bo'lsa, quyidagi formula bo'yicha aniqlanadi. N bu yerda o'lchovlar soni. Summa B1, B0 ga taqsimlanganda bu sharoitda tayyorlanayotgan ozuqamiz oldingi tayyorlangan ozuqalarga nisbatan uni komponenti ko'proq bo'lar ekan. Ikkinchi formulamizda bu ko'rsatkich shunday berilyaptiki, namunadagi kichik bo'lgan komponentimizni miqdori kichik komponentning miqdoridan ko'p bo'lganda quyidagi formula bo'yicha aralashtirishning darajasi Q topilyapti. Bu yerda n taqsim n, 1 taqsim n,
endi biz aytdik bu ölçavlar soni summa 2BO V ni aytdik sizga V1 ni ayirganimizdan keyin undan keyin V0 ga bo'lganimizda nisbati bizga shu darajani beryapti. Endi aralashtirish darajasi ko'rsatkichi yoki variatsiya koeffitsenti V mana formula bo'yicha nima bo'lyapti? Aniqlayapti. Bu yerda C o'rta geometrik farq qiluvchi aniqlanadigan hisob hisoblanadi. X o'rtacha komponentlarning o'rtacha arifmetik miqdoriga nisbati bo'linib 100 ga ko'paytirilganda aralashtirish ozuqani aralashtirish darajasini nima qilamiz ekan? Biz aniqlab chiqamiz ekan. Pastda o'rta geometrik farq qiluvchi ni aniqlash formulasi bizga berilgan. Bu chizmamizda aralashtirishlarning sinflanishi, ularning tuzilishi, ishlash jarayonlarini sizlarga tanishtirib chiqaman. Aralashtirgichlarning sinflanishi 4 turga bo'lingan bo'ladi. Bular ularning ishlash ko'rsatkichlariga asoslanib, ish organiga qarab turib, aralashtirish holatiga qarab turib va ishchi qismning holatiga qarab bo'linar ekan. Bular aralashtirgichlarimiz 4 toifaga bo'linar ekan. Mana shu jadvalimizda ko'rinib turibdi, aralashtirgichlari sinflashini hozir ko'rib chiqadigan bo'lsak, mana misol uchun birinchida ularni ishlash ko'rsatkichiga qarab oladigan bo'lsak, birinchisi to'xtovsiz. To'xtovsiz degani bu qurilmalarimizni, mashinalarimizni, misol uchun transportyorlar yordamida uzluksiz harakatlanib, qorishma tayyorlanishini nazarda tutamiz. Davriy degani bu ishlash jarayoni. Bunday davriy ishlaydigan mashinalarimiz ma'lum bir vaqt ishlab, qorishmani ozuqalarni bir-biriga aralashtirib, tayyorlab, undan keyin dam olib, yana nima shu ishlarni amalga oshiradi. İş organları boyunca bunlar törge bölünürken, bunlar şneklik, parraklik, barabanlik ve kombinasyonlaşken işçi organlarından taşkil topgan bularken. Bu işçi organlarımız şneklik, parraklik, barabanlik ve kombinasyonlaşken diyenimiz, bu karışmaları tayyorlayotganimizda ozuqalardan, har xil mashinalardan foydalanamiz. Shu foydalanmagan mashinalarimizda asosiy ishchi organlari shu qismlardan iborat bo'ladi. Endi aralashmalarni holatini oladigan bo'lsak, aralashmalarimizni holati 4 turga bo'linadi. Birinchisi quruq aralashma, ikkinchisi nam aralashma, uchinchisi xamir